Voy, yaxshi keldingizmi? Dilsoraxon yaxshilarmi? Tezroq narsalarni tayyorla. Ha, tinchlikmi? Biror yoqqa ketyapsizmi? Operatsiyaga kiramiz. Shifoxonada yotishim uchun kerakli narsalarni tayyorlab ber. Yana shu gapmi? Yana shu gap, a? Jonimga tegib ketdi hamma narsa. Dilsorani oldiga bordim deguncha mana shu operatsiya deb boshlaysiz. O'zim men ahmoq. Seni gapingga bekor ishonma. Mana, endi Dilsora yana ham og'irlashib yotibdi. Yaxshi. Buyragimni beraman. Nima? Qaroringiz qat'iy, a? Unda tanlang. Yo biz, yo singlis. Singlim, seni esa to'rt tomoning qibla. Bolalarni esa xohishi o'zida. Shunaqami? Yaxshi, bu uyga qaytganingizda meni ham, bolalaringizni ham ko'rmaysiz. Otabek, Oybek qayerdasizlar? 5 karra 4. Oybek, Otabek. Bo'linglar. Narsalarni yig'ishtiringlar, ketamiz. Bu uyda bir daqiqa ham yashamaymiz. Yana urushdinglarmi oyi? Ha, yana urushdik. Ana dadajoning singlisi deb bizdan voz kechib ketdi. Oilasidan kechib ketdi, bolalaridan kechib ketdi. Bu uyda bir daqiqa ham yasholmayman, ketaman. Jigarni deb ham oilasidan voz kechadimi odam? Shuni ayt. O'rinlarda bo'lganimda men oilamdan voz kechmas edim. Endi qachondir baribir uylanaman, bolalarim bo'ladi. Tinchgina men bundan voz kechaman, bo'ldi. Nima? Nima deyapsan sen? Iloyim kasal bo'lmasin. Lekin mabodo kasal bo'lib qolsa, men jigarimni, buyragimni bera olmayman. Zaril ketdimi? Voy bola, o'ylab gapiryapsanmi? Ukang haqida gap ketyapti. Ha? O'z jigaring haqida shunaqa gap gapirasanmi? Ammam choyi. Ammam, dadamning jigarlari emasmi? Operatsiyalarga qarshilik qilayotganingizda ko'zingiz oldiga ma yoki ukam keldimi? Farzandlaringiz ko'zingiz oldiga keldimi? Mabodo ukamga bir nima bo'lib qolsa, operatsiyaga to'g'ri kelib qolsa, men donor bo'laman desam, yo'q bo'lmaysan deysizmi, deya olmaysiz. Tavba de. Yalinib yoraverasiz-u. Bolamni qutqar deysiz, to'g'rimi? Tavba de. Nimaga ko'zingiz oldiga biza kelmadik? Tavba de, tavba de. Men siz bilan hech qayoqqa bormayman. Men hozir shifoxonaga boraman. Ammam yonlarida o'zim o'tirib qarayman. Yana bir gap. Mabodo sizga o'xshagan insonga uylanib qolsam ham, men jigarimni hech qachon tashlab ketmayman. Dadam nima qilgan bo'lsa, o'shani qilaman.